Səhər saat 4:20'deki Harvard. 1. bab. Dərəcədən təşqi tirişçanlıq, tirişçan tağ aşar. 1. qism. Ən münəvvər adam, ən tirişçan adam. Harvard Universitetining ilhom baxsh hikmati boshqalardan texmi baldur, texmi bak tirishqandala muvaffaqiyatning ta'mini tetig'ili bo'ladi. Harvard Universitetida mundaq bir qarashlar qilgan. Bir odamning muvaffaqiyat qozonmasligi uning ishdan sirtqi vaqtida tirishmaganligiga bog'liq. Siz kunda oqshimi 2 soat vaqt chiqarib kitob o'qisangiz, dars o'rgansangiz, ahamiyatli ba'zi faoliyatlarga qatnashsangiz, turmushingizda mohiyatli o'zgarish bo'layotganligini bayqaysiz. Navoda bu odatingizni bir necha yil davomlashtirsangiz, muvaffaqiyatga erishmagingiz tasdik to'xtamaydi. Bu qarash bizga mundaq bir haqiqatni bildirdi. Tirishib o'rgangandala mo'jiza yarata olamiz va muvaffaqiyat qozona olamiz. Ulug' olim Einstein kishilarning farqi ishdan sirtqi vaqtida degan edi. Bu nihoyat yaxshi ta'riflash. Chunki kishilarning xizmat vaqti ancha farqlanmaydi. To'ppi natijalarimo tangdagidek bo'ladi. Bunday ahvolda hayotingizni o'zgartirish uchun qattiq tirishchanlik ko'rsatmasangiz bo'lmaydi. Boshqalar ishdan sirtqi vaqtlarda o'ynab, ko'ngil ichib yurganda, siz muvaffaqiyatga erishganga qadar cho'qim o'rganishingiz, iqtidoringizni o'stirishingiz kerak. Yoshlar o'smirlarning hozirgi o'rganishi ig'ir bo'lmasa-mu, lekin ular tama kul bo'lar degan hikmatga sal qaraydi. Ba'zilari biroq muvaffaqiyat qozonmoqchi bo'ladi, lekin astoydil o'rganish qilish deganni bilmaydi. Bir kunlarda atrofidagilar xeyli zo'r muvaffaqiyatga erishganda o'zining hech qanday natijaga erisholmaganligini bayqaydi. Amaliyotda talant jihatda ular boshqalardan kam emas. Ishni boshqalardan keyin boshlaganmi emas, lekin oxirida o'zini nemishqa boshqalardek muvaffaqiyat qozona olmaydi. Balkim ular mushchaqda masalaning nadaligini tushunishi mumkin. Ularmi ulug'vor g'oya va irodaga ega, biroq mo'l natijani o'ylaydi. Lekin texmi ko'p vaqtini muvaffaqiyat qozonish uchun tirishishga sarf qilmaydi. Atrofimizda bunday yoshlar o'smirlar nihoyat ko'p. Men Harvardning o'quvchilari va o'qituvchilarining eng ko'p deydigan bunday bir jumla so'zini doim anglayman. Navoda o'qish bitkizgandan keyin har qanday vaqt, har qanday o'rinda kishilar bilan beliq bilan suvdek bo'lib ketmoqchi. Shunaqla ko'pchilikni qoyil qilmoqchi bo'lsangiz, Harvarddagi bo'sh vaqtingizni bekor o'tkazayotmang. Darvaqa Harvard Universitetiga kirib o'qiganlar intayin talantlilar. Lekin Harvard Universitetidagi har bir o'quvchi butun kuchi bilan tirishib o'rganadi. Chunki ular eng munavvar odamning eng tirishchan odam ekanligini biladi. Bu jihatda Harvard Universitetining professorlari o'quvchilarga doim bunday bir hikoyani so'zlab beradi. 1903-yili Kohl degan bir olim New York matematika ilmiy jamiyatining muhokama yig'inida olim mutaxassislarning diqqatini tortdi. Chunki u matematikada eng tez bir masalani yechgan edi. Kishilar uning natijasini ta'riflashayotganda biraylan uningdir. "Apandim, siz umrimda ko'rgan eng aqlli odam" deydi. U odamning maqtaganligiga Kohl kulimsirganicha javoban mundaq deydi: "Men siz o'ylagandek uncha aqlli emas, biroq shu odatdagi odamlarga qaraganda tirishchanman." U odam Kohlning javobidan bakla qaymoqib qoladi. Kohl uningdir: "Mening bu chekish masalani yechishga qanchalik vaqtim ketganligini bilamsiz?" deb so'raydi. "Bir hafta ketgandir", deydi hiliqi odam. Kohl kulimsirganicha beshini chayqaydi. Kohlning javobidan hayron bo'lgan hiliqi odam: "Voy xudoyim, 1 yil ketmagandir", deydi. Kohl: "Apandim, xatolashdingiz. 1 yil emas, 3 yil ichidagi hamma yakshanba kunim ketdi", deydi. Kohlning bu javobini olgan kishilar jimmidi bo'lib kelishdi. Harvard Universitetidagi professorlarning bu ishni bizga deb berishdagi maqsadi bizga ijtihod bilan tirishish va o'rganishni qat'iy davomlashtirishning intayin muhimligini tushuntirishdan iborat. Harvard Universitetida bir doktor o'quvchi odatda 3 kunda bir qalin kitobni o'qib bo'ladi. Yana necha 10 ming xatlik kitob o'qish doklati yozadi. Vaqtingiz yer bersa, Harvard Universitetini sayla qilib beqing. Sahar soat 4 da kutubxonadagi chiroqlarning yo'q-yo'q turganligini, birmi o'rinning bo'sh emasligini ko'rasiz. O'quvchilar Harvard Universitetining oshxonasida mazalik tomoqlarni yegach, ya kitob ko'rdi, ya xatir yozdi.
Harvardning doktorxonasida kasal ko'rishni saqlab turgan o'quvchilarmi vaqtini bekorga o'tkazmaydi. Ularmi ixlos bilan kitob ko'rdi. Harvard universitetining hamma yerini ko'chma kutubxona desakmi bo'ladi. Mushundoq o'rganish kayfiyati ichida 8 Amerika zo'nto'ngi 40 Nobel mukofoti sohibi vujudga chiqishdek mo'jiza barliqqa kelgan. Shunga men yosh o'smirlarga shuni demoqchimanki, muvaffaqiyat qozonmoqchi bo'lsangiz, harmay talmay tirishing. Tirishchan tog' oshar, taqimmiq qaqar degan hikmatga ishoning. Ajoyib natijalarni yaratganlar ijtihod bilan o'rganganlardir. Harvardliklarning muvaffaqiyat qozonishdagi siri. Harvard universitetining bir professori Jungoga ziyoratga kelganda mundaq deganligi hali ham esimda. Yoshlar o'smirlarning maktabda bo'lgan vaqti ko'p farqlanmaydi. Darsning sirtqi vaqtini qanday o'rinlashtirish va undan foydalanib o'rganish unumini o'stirish o'quvchilar o'tirisidagi natija farqidagi muhim omilning biri hisoblanadi. Kelgusida ko'nglingizdagi universitetga o'qimoqchi, rozi bo'lg'idek xizmat va turmushga erishmoqchi bo'lsangiz, bu nuqtani oydinlashtirib olishingiz intayin muhim. Darsning sirtqi vaqtlarda o'rganib unumini o'stirishda qarg'ularcha ish qilmasdan ma'lum ilmiy usul bilan ish ko'rishimiz kerak albatta. Umuman aytganda, odamning kallasi atigini va kashda sergak. Asli saqlashi eng yaxshi bo'ladi. Bu vaqtlarda asli saqlash xarakteridagi mazmunlarni o'rinlashtirish muvofiq. Alaylik, tekst va so'zliklarni yodlash deganga o'xshash. Kayfiyatingiz yaxshi, tafakkuringiz jonlangan vaqtlarda tushunish turidagi mazmunlarni o'rinlashtirishga bo'ladi. Alaylik, matematikadagi qiyin masalalar deganga o'xshash. Diqqatingiz yig'ilganda sal zerikishlik va ancha yoqtirmaydigan darslarni o'rgansangiz bo'ladi. Diqqatingiz nisbiy chekilgan ahvolda oddiy va oson, o'zingiz nisbatan yaxshi ko'radigan darslarni o'rgansangiz bo'ladi. Bulardan boshqa yana shuningga diqqat qilish kerakki, ijtimoiy fan bilan tabiiy fan birlashib ketgan. Shuningga o'xshash yoki o'qishib ketadigan fanlarni eng yaxshisi birga o'rinlashtirmaslik kerak. Harvard universitetining siniqi. Siz tirishchan, olg'a ilgirlaydigan odammi? Psixologik sinaq. Yoz kunlarining bir tushdan keyinligi qo'liga adabiyot kitobi ilib olgan bir o'quvchi bog'chadagi tosh o'rindiqda o'ltiradi. Bir chog'da u qo'lidagi kitobni ushdan tut tashlab qo'ydi. Sizningcha u nima shunday qildi? Birinchi, yomg'ir yog'adigan bo'lg'achqa u yomg'irda qolmaslik uchun uyiga ketmoqchi bo'ldi. Ikkinchi, uning uyqusi keldi. Kitobni beshiga qo'yib, tosh o'rindiqda uxlamoqchi bo'ldi. Uchinchi, plani bo'yicha adabiyot kitobini o'qib bo'ldi. Endi boshqa dars o'rganmoqchi. Javoblar tahlili. Birinchi tanlaganlar o'zimni qo'llash iqtidori nisbatan kuchlilar bo'lib, kitob yoki chechining yomg'irda ho'l bo'lib ketishini xohlamaydi. Xatarlik payti turayotganda haslab tirishib yuqori o'rlaydi. Ikkinchi tanlaganlar intayin umidvorlar bo'lib, kayfiyati tuvan chog'larda muhitni o'zgartirish yoki harakat qilish, dam olish orqali kayfiyatini o'zgartiradi. Biroq intilishchanligi va tirishchanligi odatdagidek. Uchinchi tanlaganlar intilishchanligi kuchli bo'lib, tirishchanlik orqali olg'a ilgirlashni o'ylaydi. Bunaqlar to'xlab qilish bosqichiga tushib qolganda, o'qituvchi va peshqadamlarning fan nasihati yoki mashhur shaxslarning tarjima holi orqali uzluksiz ilgirlay oladigan kuch-quvvatga ega. Sahar soat 4:30dagi Harvard. Birinchi bob. Ikkinchi qism. Har qanday ishni chamining yetishicha emas, balki butun kuchi bilan qilish kerak. Harvard universitetining ilhom baxsh hikmati butun kuchi bilan qilgandilar, yoshirin kuch to'liq ishga solinib, texnik ko'rinarli muvaffaqiyat qozongan bo'ladi. Yoshlar o'smirlar uchun aytganda, tirishib o'rganish bilim egallashning birdan-bir yo'li hisoblanadi. Lekin haqiqiy tirishchanlik degan zot nima degan masalaga nisbatan kishilarning tushunchasi o'xshamaydi. Leksiya so'zlash yig'inida bir yoshning to'liq afsuslangan holda menga o'rganishda haqiqatan chamimning yetishicha tirishdim, lekin shundoq tirishsam-mu ko'zlagan unimga erisha olmayapman deganligi helimni esimda turibdi. Shu chog'da men bu yosh so'ragan savolga udul javob bermasdan Harvard universitetida keng tarqalgan bir masalani so'zlab berdim. Bu masalada bir o'g'chining ismini ilib o'rmonliqda o'g'laganligi bayon qilingan. Bu yoshning bu masaladan ilhom olishini umid qilaman. Kun o'ltirgan mazgil. Ovchi bir yov toshqanni bayqab uni etibdi. Toshqanning puti zaxmlanibdi.
ovchi itni uni qo'g'lashga sapdi. It xeyli uzoq qo'g'labmi to'shqonga yetolmabdi. To'shqon qochib ketibdi. To'shqon qani? Debdi ovchi ochiqlanganicha. It yerda turib hav-hav qilib qavabdi. Ovchi itning chamamning yetishchi qo'g'lidim, lekin yetisholmadim demoqchi ekanligini tushunibdi. Shuna qilib to'shqon hayot qilib o'ziga beryapti. To'shqonlar uningdan yaralanibsan. Tayningdan kuchining boricha qo'labdi. Shundoq turuqliq qanaqcha qutulib qolding? deb so'rabdi aldirashqanicha. Haqiqatan kuchining boricha qo'ladi, lekin men butun kuchim bilan qochib qutuldim deb javob beribdi. Bu masalning ma'nosi nihoyatda oddiy. Ya'ni biz mayli nima o'rganaylik, nima ish qilaylik, butun kuchimiz bilan qilsaqlar, yoshirin iqtidorimizni ishga sola olamiz. Shunday qilsak, biz o'rganolmaydigan bilim, qilolmaydigan ish bo'lmaydi. Men yuqorida tilga olgan yoshga qarab boqaylik. Balkim u kuch sarf qilgandir, tirishgandir, lekin uni yoshirin iqtidorini to'liq ishga soldi yoki bejandan o'rgandi deb ketgili bo'lmaydi. Bilishimiz kerakki, miyamiz asli yoshirin iqtidor xazinasi. Ilm-fan nazariyasini aytganda, odam miyasining uchur saqlash miqdori 500 million kitob rasmi yetadi. Bu son Harvard kutubxonalarida saqlangan kitob sonidan xeyli ko'p. Lekin navbatda kishilar miyasining faqat 5%ni ishlatib yetibdi. Demak, har qanday odam miyasidagi yoshirin iqtidoridan muvofiq foydalana olsa, uning iqtidori Eynshteynnikidan qilishmaydi. Ba'zilar buni obrazli holda selishtirib chiqqan. Bir odamning miyasi normal ishlaganini sarf qilgan energiya bilan 40 wattlik bir lampochkani normal yoritib bo'ladi ekan. Bir odamning ko'rsatgan tirishchanligi bilan ko'zlagan unumga erisholmasligida bunday sabab bo'lishi mumkin. Biri bo'lsa, o'rganish usuli xato, biri bo'lsa, butun kuchi bilan tirishmagan. 2004-yili yosh Harvard institutini bitkizdi. U maktab bitkizib uzoq o'tmay bir cho'ng korxonaga qabul qilinadi. Kart ishga tushgan birinchi kuni xo'jayin uningga o'zing katta ishlab qolgan bir necha ishni deb boqqin deydi. Shuning bilan Kart maktabdagi bir necha yuz o'quvchining ichida natijam 14-o'rinda turadi deydi. Harvardning natijasini suyunginicha. Kart xo'jayin bu natijamni anglagandan keyin meni maqtaydi deb o'ylagan edi. Lekin xo'jayin uningdan "Nemishqa birinchi bo'la olmading? Sen maktabda texmi yaxshi o'qimadingmi?" deb so'raydi. Xo'jayinning bu savoli bilan og'zi to'vaqlanib qolgan Kart xeyli bir vaqtlargacha o'zi haqida o'ylandi hamda xo'jayinning gapini esida mahkam saqlaydi. Shuning bilan Kart davomli holda o'zini ogohlantirib turdi va o'ziga ilhom madad berib turdi. Xizmatda o'zidan qanoatlanib qolmaydi. Shunaqla qilchi bo'shanlik qilmaydi. Aksicha har bir ishni butun zehni bilan puxta qiladi. Oxir u biz o'ylagandek muvaffaqiyat qozonadi. U 3 yilda shirkatning siyosat tadbir belgiligisi bo'ldi. Shunaqla tarjima hal nashr qildirdi. Kishilarni butun kuchi bilan tirishishga, o'rganishga ilhomlantirdi. Kartning muvaffaqiyati tasodifiy emas, balki yoshirin kuchini ishga solishni bilganligi, butun kuchi bilan kurash qilishni bilganligidan qo'lga kelgan. Men yosh o'smir do'stlarga shuni demoqchimanki, sarf qilgan kuchingiz, ko'rsatgan tirishchanligingizni erishgan natijangiz bilan selishtirib beqing. Siz o'rganishda besim his qilganingizda, balkim butun kuchingiz bilan tirishmagandirsiz. Chamamning yetishicha degan bilan imkon qadar degan farqlanadi. Oldinqisi o'z iqtidorini joriy qildirdi, keyingisi o'zining yoshirin kuchini to'liq ishga sola oladi. Shunga nimani qilaylik, imkon qadar degan pozitsiya kifoya qilmaydi. Bu faqat sizning boshqalardan ko'p kuch sarf qilganligingizni, lekin o'zingizning odatdagi dunyoyingizdan xalqib ketilmaganligingizni tushundirdi. Faqat chamamning yetishicha degan pozitsiya bo'lgandala, o'zimizning yoshirin iqtidorimizni to'liq joriy qildira olamiz. Shundala ko'rinarli muvaffaqiyatga erisha olamiz. Harvard fanining muvaffaqiyat qozonishlik siri. Ishq o'lguchiki chirimas, yaqin suv sezmas deydigan bir maqol tamsil bor. Buning ma'nosi shuki, navoda ishkimizning o'lguchiki doim harakat qilib turmasa, chirib ketadi degandan iborat. Boshqacha aytganda, doim harakat qilib turgan narsa oson chirimaydi. Alaylik, miyamiz buning bir misoli. Miyamizni qancha ishlatib tursak, texmi aqlliq bo'lamiz. Amaliyotda miyamiz yoshirin iqtidor xazinasi bor. Har bir odamning o'rganish yoshirin iqtidori cheksiz bo'ladi. Miyamizni doim ishlatmasak, miya nerv tarmoqlari yigilab, o'lish ahvoli ko'rildi. Mana bu kishilarning miya ishlatgan sari o'tkirlashidir deganini tushundirdi.
Yoshlar o'smirlar miyamiz taraqqiy qilish davrida turdi. Navoda ularning miya hujayralari taraqqiy qilmasa, bir xil passiv holda o'zini tizginlash holatiga tushib qolsa, vaqt uzargan sari tabiiy holda yomon tarafga taraqqiy qilishdan saqlanib bo'lmaydigan ahvol kelib chiqadi. Undaqda yoshlar o'smirlar o'zlarining miyasidagi yoshirin kuchidan qanday foydalanib, o'rganishda eng yaxshi natija hosil qilish kerak? Bu jihatda Harvard o'quvchilarining ta'siroti bundaq. Birinchi, nazariya xarakteridagi har qanday bir bilimga sal qaramaslik. Ikkinchi, mulohaza qilishga mohir bo'lib, amalning baricha o'zi egillagan bilim orqali tushunish. Nazariyaviy bilim bilan amaliyotni birlashtirish, shunaqla ularning o'rtaqligini tep chiqish. To'rtinchi, o'rgangach mulohaza qilish, real turmushdan tajribalarni yakunlash. Beshinchi, o'quvchilar o'qituvchilar bilan ko'p fikr almashtirish, ulardan texnik ko'p bilimga ega bo'lish. Harvard universitetining sınaqi. Ehtimollik nazariyasidan olganda, tez sur'atli tosh yo'lda o'xshash bir mashinaning har yarim soatda o'tish ehtimolligi 0.95. Undaqda 10 minut ichida bir mashinaning o'tish ehtimolligi qancha bo'ladi? Sahar soat 4:20dagi Harvard. 1-bob, 3-qism. Uşaq tushak ishlariga ko'p ajr ketadi. Harvard universitetining ilhom baxsh hikmati cho'ng ishlarni vujudga chiqara oladiganlar ishni azaldan kichik ishlardan boshlagan. Kichkimda cho'nglar bizga muvaffaqiyat qozonmoqchi bo'lsang, ishni cho'ngdan boshla deb ta'lim beradi. Lekin men cho'nglarning nazaridagi cho'ng ishlarning nimaligini bilmaydim. Ehtimol o'rganish natijang alohida yaxshi bo'lsa, muallimlar seni maqta qildirsa, hujraning tomlari taqdirnomalar bilan to'shib ketsa, balkim bular cho'ng ish hisoblansa kerak. Qaytar qilib o'rganish degan-ku albatta cho'ng ish, biroq navoda biz hamisha cho'ng ishlarni qo'yib yurib, o'rganish va turmushimizdagi ba'zi ushaq tushak ishlarga sal qarasak, tirishchiligimiz ko'ngildagidek unum bermay qolishi mumkin. Harvard universitetining darsxonalarida o'quvchilarga doim o'rganishda yetarli tirishsangiz va kuch chiqarishingiz kerak. Shuning bilan birga odatda tilga ilishga arzimaydigan ushaq tushak ishlarga sal qaramasligingiz lozim. Chunki ashunday ushaq tushak ishlar dal natija qozonishingizning oshquchi bo'lib qoladi deganni cheklaydi. Demismi atrofimizda cho'ng ishlarni qo'yib yurib, kichik ishlarga sal qaraganlikdan oxiri hech qanday ishni vujudga chiqara olmaydigan kishilar samondek. Menimcha, haqiqiy muvaffaqiyat yo'li ko'ngliga cho'ng ishlarni pukish, kichik ishlardan boshlash bo'lishi kerak. O'rganishak turmushda bo'lsin, masalaga umumiy nuqtadan qarash, ishni konkret va kichikdan boshlab qo'l selib ishlash kerak. Munaqcha aytganda, tirishib o'rganayotgan chog'ingizda ulug'vor orzular bo'lib, ushaq vositalar bo'lmay qolishdan saqlanish kerak. Chunki tilga olg'uchilik yo'q ishlarmo ko'p ajr qilganda ondan vujudga chiqadi. O'rganish va turmushda odatda uncha ko'zga chiliqib ketmaydigan biror odam, to'yiqsiz paydo bo'lgan biror o'y fikr, samimiy va cho'nqur ma'nilik biror ig'iz o'g'it nasihat balkim hayotimizni o'zgartirib ketishi mumkin. Bir chog'larda gazetdan xizmatchi qabul qilishga oid bunday bir hikoyani ko'rgan edim. Ma'lum bir xalqaro cho'ng korxona bir nafar texnik qabul qilmoqchi bo'lganda 10 odam kelib tizim o'tibdi. Hammasilar dunyodagi oldin qatorda turadigan oliy bilim yurtlarining shu yili o'qish bitkazadigan o'quvchilar bo'lib, ularning orasidagi biri Harvard universitetini bitkazgan ekan. Bu o'ringa qabul qilinuvchi bevosita korxonaning o'tir qatlam rahbarlaridan bo'lib qoldi ekan. Har qaysi jihatdagi ta'minotimi kishini bakla qiziqtirdi ekan. Shunga tizimlatganlarning nazari bu o'ringa tikilibdi. 3 kundan keyin korxonaning xodim qabul qilish natijasi e'lon qilinadi ekan. Lekin Harvard universitetidan kelgan yilgi o'quvchi bakla jiddiylashibdi. Chunki uning raqiblarining oldin qatorda turadigan iqtidorlardan ekanligi. Shunga o'zining xizmatda texnik tirishqanlar ondan salinib ketmaydiganligini his qildi. Şirketde ishlagan bu necha kunda hammaylar boshqalardan kor bo'lmaydigidek xizmatni berilib ishlabdi. Ishdan tushadigan chog'da boshqalar ballarini ruslab, aldirab qiynab qaytadi ekan. Biroq Harvarddan kelgan hiliqi o'quvchi boshqalarga o'xshamaydi ekan. U ishtoshlarining hamisha ustal chirig'ini o'chirib etishni, kompyuterni itib etishni unutib qolib, ketadiganligini bayqabdi.
Şunun bilan u har qitim ishni tushganda ozroq ovora bo'lib, ishxonaning havo tangishgichlari bilan ustal chiroqlarini o'chirib, kompyuterlarni etib bo'lgandan keyin andin xotirjam qaytibdi. 3 kun tezda o'tib ketibdi. Kadrlar bo'limining direktori Elqi o'ringa Harvard universitetidan kelgan o'quvchini qabul qilganligini e'lon qilganda, ko'pchilik aslida 10 nafar xizmat izlaguvchining iqtidori o'xshashlik kuchli tursa, nima uchun oxirida Harvarddan kelgan o'quvchi qabul qilindi deb shubhalanibdi. Kadrlar bo'limining direktori ko'pchilikka kulib turib mundaq debdi: u ko'pchilik sal qarg'an ushshaq ishlarni yaxshi qilganligi uchun korxonamiz uni qabul qildi. Bu ushshaq ishlarni balkim sizlarmi bayqidi. Lekin odatinglar yuzidan ularga sal qardinglar yoki ularni uncha muhim emas deb bildinglar. Biroq ko'pchilik shuni degim keladiki, ushshaq ishlarda astoydil va mas'uliyatchan xodimlar haqiqiy yaxshi xodim hisoblandi. Ashundoq ushshaq ishlardan bir odamning qimmatli tarafini his qilg'ili bo'ladi. Harvardni bitkizgan hilqi o'quvchini ta'laylikkan deb turaylik, lekin uning ta'liyi uning berilib ishlashi va tirishchanligi bo'libmi, uning ushshaq ishlarga e'tibor bilan qaraydiganligi bilan munosabatli. Hozirgi ba'zi cho'ng korxonalarda nurg'un xodimlar boshqalarni besib tushadigan iqtidor va alohida tuhmatimiz bo'lsa, qimmatimizni namoyon qila olamiz. Xo'jayinlarning e'tiboriga erisha olamiz deb qarab, ba'zi ushshaq ishlar bilan kari bo'lmaydi. Amaliyotda bir odamning ba'zi kichik ishlarga duch kelganda namoyon bo'ladigan fazilati bilan qobiliyatilar uning e'tiboriga elinishi va muvaffaqiyat qozonishining birdan-bir yo'lidir. Men hamisha atrofimdagi yoshlarni o'rganishda tirishishga, shuning bilan birga biror parcha maqoladan keladigan ilhom, biror qiyin masalaning sizni o'ylantirishi yoki o'qituvchining biror ig'iz so'zga o'xshash ushshaq tushaklarga sal qaramaslikqa da'vat qilaman. Cho'ng ishlarni vujudga chiqara olgan kishilar ishni hamisha kichik ishlardan boshlagan. Balki o'rganish va turmushda haqiqiy cho'ng ishlar uncha ko'p emas. Chunki nurg'un cho'ng ishlar hamisha kichik ishlardan tarkib topadi. Shunga biz ushshaq ishlarning yig'ilib muvaffaqiyat qozonish yo'limizdagi qitli qashonga aylanib qolmasligi uchun ularga texmi ahamiyat berishimiz lozim. Harvardliklarning muvaffaqiyat qozonishlik siri. Men nurg'un tirishchan yoshlarni uchratgan, lekin ularda tafsilot sal qarash, darsxonadagi mashq, yeziqdagi o'lcham, hisoblashdagi to'g'riliq qatorliqlarga ahamiyat bermaslikdan iborat o'rtaq bir nuqson bor. Bu tariqadagi tirishchanlikda ular natijalarini yuqori ko'tarishning aksicha biror bosish hosil qila olmay, o'rganishda qiyinchiligi bor oila bo'lib qoldi. Kichik ish degan nima? Kichik ish deganimiz cho'ng ishlarni vujudga chiqarishning asos, bir odamning qobiliyatining aniq ifodasi. Shunga biz doim o'rganishda astoydil bo'linglar, kichik ishlarga ko'p ajr ketadiganligining siri mushu yerda deymiz. Harvard universitetining professorlari odatdagi o'qitishda o'quvchilarning kichik ishlarni qo'l selib ishlash odatini yetildirishiga nihoyat ahamiyat berdi. Bular darsga kirishdan burun o'quvchilar kitob, qalam, xotira, 3 bo'lonliq suzg'ich qatorliq o'qish qurollarini taqlishi, o'rganish jarayonida munosabatli mazmunlarni tushunishi, analiz qilib xulosalashi, darsdan keyin topshiriqlarni astoydil ishlashi, dars mazmunidagi qiyin nuqtalar haqida fikr yurgizishi, takror qilish va oldin mashq qilishga vaqt ajratishi qatorliqlarni o'z ichiga oladi. Qisqasi, Harvardning o'quvchilari tirishchan keldi. Shuning bilan birga kichik ishlarni ko'p ajr qilib ishlashni, shuna qilganda oz kuch sarf qilib ko'p unum hosil qilg'ili bo'ladiganligini biladi. Harvard universitetining siniqi darsxonadagi kichik ishlarga tutgan pozitsiyangiz ehtimol sizning o'rganish usulingiz bilan pozitsiyangizni oshkorlab qo'yishi mumkin. Undaqda o'qituvchi dars so'zlayotganda siz qanday qilasiz? Birinchi, doskaga diqqat qilib o'qituvchi so'zlaganning hammasini yozib olaman. Ikkinchi, o'qituvchi so'zlagan muhim nuqtalarni xotirlab olib, darsdan keyin fikr yurgizaman. Uchinchi, tanlab xotirlayman. Qiyin deb qaragan yerlarga alohida belgi qo'yib, darsdan keyin yana bir qitim sistemli takror qilaman. To'rtinchi, darsni imtihondan burun savolni faraz qilish kayfiyatida anglayman. O'qituvchi takror ta'kidlagan mazmunlarni tutib olaman. Javoblar tahlili. Birinchi talablar tirishchan, lekin o'rganish usulingizni o'zgartirishingiz kerak. Ikkinchi talablar tushunish qobiliyatingiz kuchli, chunki muhim nuqtalarni tutib olar ekansizlar. Shunga natijalar izchil yaxshi. Uchinchi talablar
Sistemalik o'rganishga bak ahamiyat bersizlar. O'rganishda o'zingizlarning bir yurish usulinglar, vositanglar va odatinglar bor. 4-chi tanlaganlar. O'rganish muddaoyinglar toza muvofiq emas. Hamisha fursatparastlik qilasizlar, lekin o'rganishga berilmaysizlar. Sahar soat 4:20dagi Harvard. 1-bab. 4-qism. G'ururlik chantozama o'xshaydi. Har qancha ig'ir to'mirnimi dod bosadi. Harvard universitetining ilhom baxsh hikmati g'ururlik chekidan oshgan yovuzlikning manbasi. Yovuzlik odamni, hatto bir millatni nobud qiladi. Bill Gates Harvard universiteti tarixidagi eng parlaq cho'lponning biri. Men uning bir nuqtada so'zlagan bir abzas so'zini xotirlab olgan edim. G'ururlik bir odamning ruhini yutib yetalaydi. U chantozama o'xshaydi. Har qancha qattiq to'mirnimi dod bosadi. G'ururlik chekidan oshgan yovuzlikning manbasi. Yovuzlik odamni, hatto bir millatni nobud qiladi. Men Bill Gatesning bu so'zlari bilan o'zimni ogohlantirib turaman. Shuning bilan bir vaqtda texnik ko'p kishining asal-asal qaraldigan ba'zi masalani his qilishini umid qilaman. Menimcha, g'ururlik bilan iblisning hech qanday farqi yo'q. Halbuki hayotda iblis bilan tasodifiy uchrashib qolamiz. Uning bilan ilishimiz. G'ururlik insonlarning eng cho'ng dushmani. Amalga oshadigan nurg'un ishlar g'ururlik va kendiga so'zi sababidan ko'plikka aylandi. G'ururlik turmushning dushmani bo'lib qolmasdan, o'rganishning dushmani. G'ururlashib olgan bir odamning muvaffaqiyat qozonishi osmonga chiqishdan mutas. Chunki g'ururlar qiyin xatardan qo'rqadi. Hamisha rohat farog'atga beriladi. Mening Beijing universitetida o'qituvchilik qiladigan bir og'aynam Harvard universitetida bir necha oy bilim oshirib qaytib kelgandan keyin menga xursandlig'icha. Hammalar junguluq o'quvchilarning besimi cho'ng, darslarning o'rinlashtirishi baxtsiz deydi. Ammo Harvard o'quvchilarininkiga selishtirganda nihoyat yenikkan dedi. Og'aynam Harvard universitetidagi o'rganish kayfiyatini o'zi ko'rgan. Shuning bilan bir vaqt o'quvchilar uchun ansirginicha, menga qo'shimchasini turginicha mundaq deydi. Harvardning o'quvchilarining vujudidan g'ururlikning qarsini ko'ngil bo'lmaydi ekan. Men jungodan ilib bargan o'quvchilar bir amallar bilan g'ururlik qiladi. Eng a'lochi o'quvchilarmi shuna qiladi. Ularda Harvardning o'quvchilariningidek bilimga qattiq intiladigan tashabbuskorlik bilan o'rganadigan qiziqlik yo'q. Og'aynamning ansirishi asossiz emas. Burun ba'zi junguluq o'quvchilar Harvard universitetiga kirib olgandan keyin o'rganishga g'ururlik qilg'achgan darsga yetisha olmagan. Oxiri maktabdan chekingan. Bunday misollar nihoyat ko'p. Psixologiya nuqtasidan tahlil qilsak, g'ururlik amaliyotda bir xil psixik jihatdagi bezar bo'lish kayfiyatidan iborat. Uning nihoyat nurg'un ifodalanish shakllari bor. Yenikrak bo'lsa kendiga so'zish, dilg'ul bo'lib bir qarorga kelolmaslik. Halbuki uning ig'ir ifodasi bo'lsa izlangulik, o'zini qochirishdan iborat. G'ururlikni keltirib chiqaradigan psixik omillar nihoyat ko'p. Alayliq, qo'rqinish, ichtarlik, g'azablanish, yerginish qatorliqlar. Bular odamni o'z orzusi bo'yicha faoliyat qildirmasligi mumkin. Yoshlar o'smirlarga nisbatan aytganda g'ururlikning gavdalik ifodasi tuvandagi bir necha tarafda ko'riladi. Birinchi, tantarbiya faoliyatlariga qatnashishni xohlamaydi, parishon va kayfsiz yuradi. Ikkinchi, atrofidagilar bilan kori bo'lmaydi, kun bo'yi xayol surib yuradi. Uchinchi, urug' tuqqan va do'st birodarlar bilan paranglashmaydi. Boshqalarning shunday bo'lishini umid qiladi. To'rtinchi, uyqusi yaxshi emas. Anish tashvish sababidan uxlay olmaydi. 5. Darsga hamisha kechikadi. Doim maktabga bormaydi. 6. Darsni ko'ngil qo'yib anglamaydi. Topshiriqni doim vaqtida ishlamaydi. 7. Tashabbuskorlik bilan fikr yurgizmaydi. O'rganishning maqsadining nimaligini bilmaydi. Har bir yosh o'smir g'ururlikka nisbatan o'xshamagan pozitsiyada bo'lishi mumkin. Ba'zilar g'ururlikning nimaligini tunib yetmagachga kun bo'yi go'ng'ishliq ichida o'tadi. Ba'zilar hamisha umidni atiga bog'lab, orqaga surgidek yeri bo'lsa, orqaga suriydi. Yana ba'zilar bu xil qiyinchilikni yengishni o'ylasa-mu, ishni nerdan boshlashni bilmaydi. Shuning bilan aplab-saplab kun o'tkazishning ko'ydi bo'ladi. Kunlarini g'ururlik bilan o'tkazadi. Bunday yosh o'smir do'stlarga shuni demoqchimanki, g'ururlik odamlarning eng ig'ir illati bo'lsa-mu, lekin u insonlar taqobil tura olmaydigan, insonlar tub yildizidan yo'qolmaydigan narsa emas.
Faqat tirishchanlik va tirishchanlikni o'zimizning harakat mizoni qilsaqlar, o'rinliqqa o'rin qolmaydi. Yosh o'smir do'stlar, o'rin bo'lmaslik to'g'risida o'zlarini eskartib turish kerak. Chunki ish tirishchanlik bilan bitadi degan gap bor. O'rin odamlarning harakati kamchil bo'ladi. Ular xiyolparastlar bo'lib, amaliy harakat jihatda ojizlardir. Bu Harvardning har bir o'quvchisi biladigan aqalli qoida. Harvardliklarning muvaffaqiyat qozonish siri. Franklin munaq degan edi. Xo'rliq datga o'xshaydi. Odamning tenini tarlab pishib ishlagandan bak xo'ritadi. Ishlatib turgan ochqoch paqirab turadi. Bir odam natijaga erishmoqchi bo'lsa, u ishchan va jasorat bilan ilgirlash ruhiga ega bo'lishi kerak. Chunki har qanday bir parlaq natija xo'rliq qilib keyniga so'zish, osh bo'lsa, ish bo'lmasa deydigan mijoz bilan sig'ish olmaydi. Harvard professorlari o'quvchilarning xo'rliqini yengish uchun tavandek takliflarni bergan. Birinchi, o'zida xo'rliq ideyasi ko'rilganda, o'ziga o'zi har bir kun qiyomat kuni bizning isrof qiladigan vaqtimiz yo'q, hozirda harakatlanishimiz lozim deb turish kerak. Ikkinchi, nishon orqali o'zini rag'batlantirib turish kerak. Shuna qilganda tirishish uchun turtkilik kuchga va nishonga ega bo'ladi. Nishon vaqtimizni muvofiq o'rinlashtirishimizga yordam beradi. Ishning muhim yoki muhim emasligini, jiddiy yoki jiddiy emasligini oydinlashtirib beradi. Uchinchi, erta boshlaylikni bugun boshlaylikga o'zgartish kerak. Xo'rliqni yengish ma'lum kamchiligimizni yengandek undaq oson emas. Lekin xo'rliq bilan qo'shilgan qat'iy iroda bo'lsa, hamda bu irodani o'rganish va turmushda izchil davomlashtirsak, sog'liq muvaffaqiyat va parlaq kelgusi muqarrar holda bizga mansub bo'ladi. Harvard universitetining sinovi. Siz zodi qanchalik xo'rin? Psixik sinov. Ana sizni uyingizga yaqin yerdagi ko'ktat bozoriga ko'ktatga buyurdi. O yerga siz berib baxmagan. Ko'ktat bahosini mi bilmaysiz? Ko'ktat bozoriga borganda siz oldi bilan qaysi do'konga kirasiz? Birinchi, har xil ko'ktat bor do'konga. Ikkinchi, beliq sotadigan do'konga. Uchinchi, faqat bir xil ko'ktat sotadigan do'konga. To'rtinchi, yemak sotadigan do'konga. Javobning tahlili. Birinchi tanlaganlar uchiga chiqqan xo'rinlar. Sizlar xo'rin bo'lish bilan birga boshqalar xo'rinligimizni bilib qolmaskan deysizlar. Shunga xo'rinliqlarni yoshirishga urinisizlar. Shuna qilsanglar boshqalarning nazarida bak aldirishda ko'rinsizlar. Ikkinchi tanlaganlar. Sizlar haqiqiy ahvolni tushunmagachga ochiq oshkora xo'rinlik qilisizlar. Sizlar nurg'un ishlarni yerim yotib bilsanglarmi, boshqalardan so'rashga xo'rinlik qilasizlar. Shuning bilan xo'rinlik qilishga texmi ko'p bahona sabab topasizlar. Uchinchi tanlaganlar. Sizlar o'zinglar o'z ishlarida xo'rinlik qilasizlar. Odatda xo'rin bo'lib qolmasdan kishilarga nihoyat ishchan degan ta'sirni berisizlar. To'rtinchi tanlaganlar. Sizlar o'ta xo'rinlar. Qanday ish qilsanglar bahona sabab ko'rishib xo'rinlik qilasizlar. Xo'rinlik qilganinglarda boshqalarning fikriga quloq solmaysizlar. Sahar soat 4:20dagi Harvard